Rory bobosining fermasiga birinchi bora keldi. U avval bu yerga aslo kelmagan edi. Uning ota-onasi bir necha bora uni bu yerga jo'natishga urindi, lekin uning bobosi aslo bunga ruxsat bermas edi. Ammo bu safar u nabirasining kelishiga rozi bo'ldi, lekin uning kelganidan bobosi xursand emas edi. Rory kelishi bilan bobosi unga omborga aslo yaqinlashib bo'lmasligini aytdi. U yerda qandaydir hayvonni boqayotganini va uni go'shtini sotishga tayyorgarlik ko'rayotganini aytdi. Shu sababdan ham uning bobosi omborga hech kimni yaqinlashtirmayotgan edi. Rory bobosidan qattiq xafa bo'ldi. Nahotki bobom menga, ya'ni o'z nevarasiga ham ishonmasa degan xayolga bordi, ammo buning sababini so'rab o'tirmadi. Roryning kelganiga bir hafta bo'ldi. Avvaliga u bobosini xuddi begonadek his qilar edi. Chunki bobosi u bilan gaplashmas edi va unga vaqt ajratmas edi. U doim o'z vaqtini omborda o'tkazar edi. Vaqt o'tishi bilan Rory o'zini qulay his qila boshladi. Chunki u kun bo'yi kompyuter qarshisida o'zi sevgan o'yinni o'ynab o'tirar edi. Unga hech kim xalal bermas edi. Bobosi esa o'z ishlari bilan omborda band bo'lar edi. Shu vaqt mobaynida Rory qarshi bo'lsa ham bobosi uni faqatgina go'sht bilan boqar edi. Go'shtning ta'mi ham qandaydir boshqacha, u qandaydir qattiq edi. Rory bu go'shtni hech narsa bilan taqqoslay olmas edi. Bir kuni Rory bu qanday go'sht deya bobosidan so'radi. Bobosi esa qisqa qilib bu cho'chqa go'shti deya suhbat yakunlangani haqida ishora qildi. Rory bundan ajablandi, lekin javob bermadi. Rory avvallari umuman bunday go'shtni tatib ko'rmaganini juda yaxshi bilar edi. To'g'ri, bobosi qandaydir masalliqdan foydalangan bo'lishi mumkin, ammo qanday narsa qo'shilgan bo'lsa ham cho'chqa go'shtini uning ta'midan bilib olish mumkin edi. Bir kun Rory omborga kirib ko'rishni qattiq xohlab qoldi. Bobosi yo'qligida albatta. Bir kun ertalab Roryning bobosi pichanlarni yig'ish uchun omborga yo'l oldi. Rory esa shoshilgancha ko'chaga chiqdi va bobosi omborga aniq kirdimi yo'qmi ishonch hosil qilish uchun derazadan poylay boshladi. Albatta Rory ombor eshiklari berk bo'lishini bilar edi, ammo hech bo'lmasa kalit teshigidan mo'ralab bo'lsa ham ko'rmoqchi edi. Ammo kalit teshigi ham yopilgan edi. Bobosi u yerga qandaydir matoni tiqib qo'ygan edi. Rory kalit teshigidan matoni olib tashlash uchun qo'lini cho'zdi. Ammo qayerdandir bobosi paydo bo'lib tushuntirib berishini so'radi. Birinchi bor bobosi uni jazoladi va xonasiga bir haftaga qamab qo'ydi. Rory avvallari uni bunday jahldor holda ko'rmagan edi va o'sha la'nati omborga yaqinlashganidan pushaymon bo'ldi. Ammo bari qiyin bo'ldi. 2 kunlik uy qamog'idan so'ng Rory juda ham zerikib ketdi. Lekin uning baxtiga xonadagi oyna osongina ochilar edi va u o'sha oynadan o'rmonga yoki ko'lga qochib ketmoqchi bo'ldi. Baribir bobosi uning xonasiga kirmaydi. Oqshom payti Rory uni bobosi kechki ovqatga chaqirishini kutib o'tirar edi. Ammo soatga qaradi, soat 9 bo'lgan, lekin bobosi 2 soatdan beri uni chaqirgani yo'q edi. Rory juda ham och qoldi. Uning oshqozoni esa baland tovushlar chiqara boshladi. Baribir xonadan chiqishni o'yladi Rory. Balki bobomga qandaydir yordam kerakdir, balki unga nimadir bo'lgandir. Agar xonadan chiqib olsam, unga buning sababini tushuntiraman deb o'yladi. Rory tashqariga chiqdi va atrofga quloq sola boshladi. Hamma yer jimjit edi, faqatgina ombordan tashqari. Hayratlanarlisi, ombor eshigi ochiq edi va Rory u yerga borib ko'rishga qaror qildi.